Assalomu alaykum va Oddiy TV kanalining UFC ishqibozlari. O'qish ishlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Sizlarni xursand qilay deb udar video tayyorlab qo'ydim. Yaxshilab joylashib oling, oldingizga ko'k choy va pomil choylarni damlab kelib oling. Biz esa boshladik. Xabaringiz bor, Dog'istonlik Burgut laqabli UFC jangchisi Habib Nurmagomedov 2020-yil aprel oyida amerikalik asli kelib chiqishi meksikalik Tony El Cucuy Ferguson bilan jang qiladi. Ikkala jangchilar ham jangga tayyorgarlikni astoydil boshlab yuborishgan. Hozirda Habib Nurmagomedov tog'lar bag'rida yugurib, chiniqib, jangga o'z kardiosini mustahkamlamoqda. Tony Ferguson har doimgidek noodatiy va o'ziga xos mashg'ulotlarini davom ettirmoqda. Xabaringiz bor, ko'pgina Dog'istonlik UFC jangchilari o'sha mashhur AK zalida jangga tayyorgarlik olib borishadi. Habib Nurmagomedovning treneri va jang vaqtidagi sekundanti, AK ning asosiy murabbiyi Javier Mendes Tony Ferguson bilan bo'ladigan jangda kim ustun kelishini gapirib berdi. Bu jangchilar 4 marotaba jang qilishlari ham mumkin edi. Bu yerda qo'rquv haqida gap bo'lishi mumkin ham emas. Chunki bu ikki jangchi hech narsadan qo'rqmaydi. Shuning uchun ularning osonlikcha mag'lub etish yoki sindirish mumkin emas. Savol esa kim g'olib bo'lishida. Sizlar o'ylaysizki, men bu jangda Habibning asosiy treneri bo'la turib, Tony Fergusonni mag'lub eta olamiz deb o'ylaysizmi? Yo'q, El Cucuyni sindirib bo'lmaydi. Lekin bu hech kim bu jangchini mag'lub etib bo'lmaydi degani emas. Bu fikri bilan Javier Mendes Tonini yorqin g'alaba bilan yuta olmaymiz. Hakamlar qaroriga ko'ra jangda yig'ilgan ballar hisobiga mag'lub etishimiz mumkin demoqchi. Habib Nurmagomedovning do'sti, uning janglarini tashkillashtirib beruvchi Ali Abdulaziz internet sahifalarida jang haqida va jangni tashkillashtirishda bo'lib o'tgan ishlar haqida gapirib berdi. Hammasi oson kechdi. Habib uchun eng yaxshi kontrakt tuzildi. Uning vazifasi o'z chempionlik kamarini divizionning eng kuchli jangchilaridan saqlab qolishdir. Habib shu kungacha 28 ta jang o'tkazib, hammasida g'alaba qozongan. UFC'da esa ketma-ket 12 ta g'alaba. Tony ham qatorasiga 12 marta g'alaba qozonib keldi. Habib uchun eng yaxshi va munosib raqib El Cucuy kaltaklanishini avvaldan xohlaydi va jang qilishni so'raydi. Biz bu jangga UFC promotionlari bilan bir qarorga kelib bo'ldik. Jang albatta bo'ladi, deya izoh qoldirgan Ali Abdulaziz. Haytgancha do'stlar, shu oyning 15-kuni UFC olamida yana bir ajoyib jang bo'lib o'tadi. Bu kuni yarim o'rta vazn kategoriyasi jangchilari Kamaru Usman va Colby Covington oktagonda kim kuchli ekanligini hal qilishadi. Bundan tashqari ushbu jang kechasida barchangiz tanigan Max Holloway va Alexander Volkovsky o'zaro jang olib borishadi. Akalar, kommentariyada omad silkasini qoldirdim. O'sha silka orqali o'tib, registratsiyadan o'ting va bonus sifatida 100 dollarni ishlab oling. Akalar, Habib va Tony Ferguson jangi haqida nima deb o'ylaysiz? Kim kuchli va qaysi raundda jang nihoyasiga yetadi? Oktagonda kimning qo'li baland ko'tariladi? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring va albatta osh yegan yog'liqqina barmoqlaringiz bilan like bosib qoldiring. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Oddiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.